assalomu alaykum azizlar chet tillariga qiziquvchi qadrli yoshlar yoshlar ishlari agentligi tomonidan tashkil etilgan ibrat farzandlari loyihasi doirasidagi fors tili mashg'ulotlarimizning 23. uchinchisiga ham yetib keldik va tayyor bo'lsangiz bugungi 23. uchinchi darsimizni boshlaymiz bugun biz siz bilan fors tilida egalik va mansublikni ifodalanishi haqida gaplashamiz ya'ni siz darsimizning so'ngida bu telefon kimniki bu telefon meniki va shunga o'xshash jumlalarni gaplarni tuza olishingiz mumkin va tayyor bo'lsangiz boshladik demak fors tilida egalikni ifodalashning bir qancha usullari bor uni birinchi eng birinchi usuli bizga tanish bo'lgan usuli bu izofa orqali izofa mavzusini o'tgan edik agar bu mavzu yodingizdan ko'tarilgan bo'lsa yoki ko'rmagan bo'lsangiz bir qancha oldingi videolarga qaytsangiz u yerda bor bir ko'rib oling hop ham takrorlash bo'ladi ham bugungi mavzuyimizni tushunishingizga ancha yordam bo'ladi demak biz izohfi orqali biz kimga tegishli ekanligini ifodalashimiz mumkin chunki izofi äh, fors tilida o'zbek tilida qaratqich kelishigini ifodalash uchun ishlatiladi tushunarli izofani o'zi funksiyalari bor edi ulardan bittasi demak qaratqich kelishigini ifodalash edi ho'p shunda demak mana bu izofiy birikma orqali hozir ko'rib chiqamiz hop in xoneye most bu bizning uyimiz bu yerda xoney mo mana bu yerda demak hamza izofi bilan bergan izohiy birikma hosil qilgan va mana shu yerda bizning uyimiz deb tarjima qilamiz bu kimga tegishli ekanligini ifodalashning bir turi hisoblanadi demak in xoneye most bu bizning uyimiz endi mana shu yerda vergulga men ozgina izoh berib ketaman vergul nega qo'yilgan fors tilida uh, vergulning qo'yilish uh, holatlari o'zbek tilidagi kabi emas o'ziga xos xususiyatlari bor to'g'rrog'i farqli tomonlari bor va men bu borada keyingi darslarda albatta to'xtalaman vergulni yana bitta qo'yiladigan joylardan bittasi birikmalar ayniqsa izofiy birikmalar yoki boshqa birikmalarni hosil uh, qilib qo'ymasligi uchun mazmunda uh, ta'sir qilmasligi uchun qo'yiladi uh, mana shu yerda ham demak, in virgul qo'yilgan to'rog'i indan kelgan endi ba'zi bir darsliklarda qo'yilmaydi demak qo'yilishi ham mumkin qo'yilmasligi mumkin demak bu yerda men qo'yilgan variantini oldim demak in xone most bu bizning uyimiz hop bu birinchi usuli ikkinchi usuli eng ko'p tarqalgan usuli mana bu mol so'zi ya'ni mol mol degani mulk mol degani va mana shu orqali ifodalasak bo'ladi masalan in xone ast bu uy biznikidir tarjima endi bu sal boshqacharoq bo'ladi biznikidir demak mol so'ziga undan keyin izofa qo'yamiz va undan keyin kimga tegishli bo'lsa ana o'sha ot bo'ladimi olmosh bo'ladi, farqi yo'q o'sha so'zni qo'yamiz demak in inxone bu uy molimoost yoki molimo ast bu uy biznikidir tushunarlia demak birinchi usuldagi tarjimaga e'tibor bering bu bizning uyimiz o'zbek tiliga ikkinchisi bu uy biznikidir tushunarli endi ikkalovda ham kimga tegishli ekanligini ifodalayapti lekin undagi o'sha lug'at birliklarini ishlatilishiga qarab farqlanyapti ho'p farqni hozir qolgan jumlalarda ko'rib chiqamiz demak inho katobhoyi man hastand tarjimasi inho bular katobhoyi man hastand mening kitobimdir yoki mening kitobimdirlar hop yoki pastida ko'raylik in katobho moleman hastand bu kitoblar menikidir tushunarli a tarjimasi tepada inho bular man hastand mening kitobimdir pastida in katobho bu kitoblar menikidir mana farqi shu tarjimada خب قیس بر کلای بولسه او شبلن افاده لشنگیز ممکنه فقط ترجیمه ده البته منشو نازیک جای در بار شو لرگه اعتبار بیرشنگیز خب یکی که اینگیسه این دوچرخه امید است این چرخه امید است بو امید نین ویلی سپیته برنچه جمعه همز ترجیمه است اکنسه این چرخه مال امید است این چرخه مال امید است بو دیمک ویلیسپت دو چرخه ویلیسپت بو ویلیسپت امید نیکده رو. چون همیشه دیمک تکرار لیمان ترجمه است. دو بو امید نیم ویلیسپت ایکنسه بو ویلیسپت امید نیکم. امید بو امید اسمی یک اغلب آن اسم. این دبولش ممکن این کار هم بولش ممکن این کار شونچه که نیست بلن بلند به رمز کسی میگه اپلرده. مثلا کتاب مالمان نیست کتاب مینی که ماشین مال علی نیست. avtomobil aliniki emas tushunarlia shunchaki nis bilan b va ham bitta masala albatta albatta mol so'zidan keyin nima bo'lishi kerak Izofa bo'lishi kerak Izofa hech qachon demak tushishi kerak emas faqat bitta masala bor mol so'zini har doim ham ishlata olmaymiz o'zini ishlatiladigan doirasi bor ba'zi bir cheklovlar bor boshqacha qilib aytganda ya'ni siz uh, inson bo'lmagan boshqa predmetlarga bemalol uh, mol bilan ishlatsangiz bo'ladi masalan go'rbe mole saharast demak go'rbe mushukida mushik saharnikidir sahar ism qizlarning ismi mushik saharniki yoki moshin mole puryoast mashina puryoniki mashina ham go'rbe ham demak insonni ifodalamaydigan so'zlar yoki kitob katobob molemanast کتاب مینیکی در چونالی کتاب مال من است کتاب مینیکی در بیرد هم دمک کتاب ماشین گربه بولار اینسان انسان نیفاده لیمه ایده انسان نیفاده لیش ممکنه ایمست مثلا دوست مال سهر است بو خطا یکی پدر بزرگ مال تو است بویم خطا خاخر مال شما است بو خطا چونالیه do'st pedar bozor xohar bular insonlar insonlarga nisbatan mol so'zini ifodalamaymiz o'rniga nimani ifodalaymiz degan savol tug'ilishi mumkin o'rniga shunchaki izofiy birikma hosil qilamiz masalan qarang du'st moli saharast maste shunchaki dusti sahar deymiz saharning do'sti yoki pedarbozor moli to astaspedarbozo o tushunarli sening dadang yoki xohari shomo Xohar moliya shamo demaymizda xohar shamo Tushunali? bu yerda mol aytib o'tdim lug'aviy ma'nosi mulk mol degan ma'noni ifodalaydi mol mulk deymiz-ku o'zbek tilida ham ana shunday ma'noni ifodalaydi shuning uchun insonlarga nisbatan biz mol mulk nazari bilan qaramaymiz hopva shularga e'tibor berishimiz kerak demak jonli predmetlarga albatta izofiy birikma bilan ishlatamiz işte, خب این ده کم کمینی که اکن لیگه سورا مخشی بولسنگیز خویده گه چه پیرشنگیز ممکن یعنی پرسیدنی مالیکیت اوز مالیکیت دیگنم اوشه باید ایتبود که منصوب لیگ اگر لیگ دیگنم پرسیدنی مالیکیت اوشه کم گه منصوب لیگه مثلا این مالی کیست بو کمینی که یکی این آن مال تو است مونده هم بیرشنگیز ممکن بو یکی او سینی یکی اینها مال شما هستند bular siznikimi demak inho ko'plikda bo'lganligi uchun hasdan ham ko'plik bo'ladi bu yerda o'sha ot kesimli gaplarimizni so'roq gaplarni yasalish qoidasi bor ediyu mavzuimiz o'sha yerdagi qoidalar bu yerda ishlaydi yoki oyo o'sha so'roq yuklamasi bilan o yo in kitobi shumos yoki bu kitob siznikimi tushunarli demak porsi ya'ni molikiyat kimga mansubligini mana shu ahvolda mana shu shaklda so'rashimiz mumkin endi bayoniy molikiyat bor u bayon etish kimga mansubligini bayon etish bayon etishni boyagi avvalgi slaydlarda ikkita uchta misollarda berdik ho'p endi faqat shular bilanmi yo'q boshqa lug'at birliklar bilan ham ifodalash mumkin hop eng ko'p ishlatiladigan boyagi ikkita edi birinchisi izoh orqali ikkinchisi mol so'zi orqali va ko'pgina darsliklarda mana shu ham beriladi endi boshqa usullar ham bor mana bu baroyi so'zi bilan ham kimga taalluqliligini ifodalasak bo'ladi o'zi baroyi degani uchun degani buni biz hali oldi ko'makchilar mavzusida o'tamiz va baroyini mansubligini ham ifodalash mumkin bu ko'proq so'zlashuv nutqiga xos lekin ba'zan demak nevsh ya'ni yozma matnlarda nutqlarda ham to'g'ro yozma matnlarda ham uchrab turadi masalan in mojik baroyi ast tarjimasi bu marker menikidir deb tarjima qilamiz tushunarli yoki in kelit baroyi ast bu kalit menikidir tushunarli shunchaki mol so'zini o'rniga baroyni ham ishlatsak bo'ladi takrorlayman bu ko'proq og'zaki nutqqa xos so'zlashuv so'zlashuvga xos lekin uh, adabiy matnlarda ham uchrab turadi va to'rtinchi usuli bu az one birikmasi orqali mana shu usuldan ham foydalansak bo'ladi demak az on faqat tagida izofa bo'ladi bu yerda izofa yo'q chunki bu olti ko'makchi hop masalan in xone az one manast bu uy menikidir yoki hamichiiz az one moast hamma narsa bizniki yoki hamichiiz az onemo tushunarli mana shu azone usulida ham ifodalasak bo'ladi endi hop qaysi biri ishlatiladi ko'proq farqi bormi ishlatilish nuqtai nazaridan ha eng ko'p ishlatadigani boya aytib o'tdim mol so'zi masalan eng kaso moliya manasi bu kitob menikidir bu juda ko'p ishlatiladi baroy ham ishlatiladi baroyni ham aytdim ko'proq og'zaki uh, so'zlashuvda az ona bu ham bor bu ko'proq adabiyroq ya'ni ko'proq badiiy adabiyotlarda ishlatiladi yoki masalan kino kitoblar biror bir asarlarning sarlohalarida mana shu variant ishlatilishi mumkin lekin siz ko'proq so'zlashuvga kirayotgan bo'lsangiz boyagi moliyaman yoki moliya tu ana shunday iboralarni ishlatganingiz ma'qul tushunarli bular ham bor istisno eytib bo'lmaydi faqatgina hmm, ishlatish doirasiga biroz diqqat qilishimiz kerak va shu bilan bugun men sizga o'rgatmoqchi bo'lgan asosiy qoidalar ya'ni grammatik qoidalar ham tugadi va darsning so'ngida mana bu ikkita jumlamiz ya'ni avval boshida bergan jumlamiz bu telefon kimniki bu telefon meniki mana shu gapni menimcha fors tiliga endi tarjima qila olsangiz kerak agar qila qal, olsangiz izohlarda yozib ko'ring va siz bilan men kelasi darslarda ko'rishguncha xayrlashaman salomat bo'ling xudo xoesan